Assalomu alaykum, aziz do'stlar, hammaga xayrli kun. Sizlar bilan Internetdan pul ishlash kanali, do'stlar. Do'stlar, anchadan beri video qilmayotgandim. Bugundan boshlab video qilib jo'naymiz, do'stlar. Do'stlar, bugun sizlarga yana bitta yangi bir sayt haqida tanishtirmoqchiman, do'stlar. Bu Grok degan sayt. Bu sayt orqali sizlar, bu sun'iy intellekt hisoblanadi, ya'ni X ijtimoiy tarmog'ining sun'iy intellekt sayti hisoblanadi, AI sayti hisoblanadi. Bunda sizlar chat orqali gaplashsanglar bo'ladi, xuddi ChatGPTga o'xshaydi, ovozli xabar bilan ham gaplashsanglar bo'ladi. Eng asosiy funksiyalari bepul nima qilsanglar bo'ladi, video tayyorlasanglar bo'ladi. Bunda asosan promptlar yozasizlar, ya'ni ChatGPTga o'zinglarga qulay, o'zinglarga kerak bo'lgan videolarni promptini yozib olib, tekstini olib olib, bu yerga tashlab, xohlasanglar rasm qilishinglar mumkin, xohlasanglar rasmni nima qilib olsanglar bo'ladi, video ko'rinishiga keltirib olsanglar bo'ladi. Bu yana bitta saytimiz hisoblanadi. Bundan keyingi videolarda boshqa saytlarni ham sizlarga ko'rsatib o'taman, do'stlar. Ba'zi bir youtuberlar mana shunaqa sun'iy intellektdan saytlardan foydalanib, yaxshi daromad qilishyapti.